Shavkat Mirziyoyevning nomzodini O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri lavozimiga tavsiya etishni lozim deb topdim. Tortishuvlar paydo bo'lmaslik, qabilalar prezident lavozimiga o'zimizni odamimizni, o'zimizni qabila vakilini yo mahalliychilik deymiz. Bir viloyat o'zini odamini, bir viloyat o'zini odamini. Unaqa narsalarni olib berib zarda bunaqa qoldiqlar bor, ayolda bor. Ислам Абдуганиевич скончался 2 сентября 2016 года в городе Ташкенте. Men mehnat faoliyatim davomida asosan prokuratura va adliya organlarida ishlaganman. Biroq davlat hokimiyati va boshqaruvning boshqa idoralardagi rahbarlik lavozimlarida yetarli tajribaga ega emasman. Sizlardan bu vazifa va vakolatlarni bajarishni menga yuklamasliklaringizni iltimos qilaman. Muhtaram prezidentimiz hozir kelayotgandek bo'lib turdi. Nima aytsangiz, mana shu fikr to'g'ri boshlash. Lekin rahbarlarni haydab yordim. Pastdagi o'tiribdi kalamushlar. Qo'chqorov sherdanmi? Undagi o'zi yangi vazir. Lekin u eski illat qolganlar hammasi pastda o'tiribdi u kalamushdan qolganlar. To'g'ri yo'lga Namangan kirgansiz, yana bitta kalamushlar turadi. Qayerdan kelyapsiz? Oching orqangizni.